Rahmat, ikkinchi o'rinni mahkam qo'ling, polvon. Ming rahmat xorij boshlaringizga. Ilohim, yurtimizni tinchligiga, osmonimiz musaffoligiga hech qachon ko'z tegmasin, do'stlar. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ilohim, Alloh mana shu qilgan kalomingdan hosil bo'lgan soatlarni avvalo ikki olam sarvari payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga hurmatlarga, kishining ahli oilasi, shaharlar, sahoba ikromlarga hurmatlarga, xususan mana shu to'yimizga sababchi bo'lgan akalarimizdan o'tgan ota ajdod, ona ajdodlarni rohatlari bag'ishlab, Allohim o'tgan qabrlarni Qur'on nurlaridan yoritib o'tgan jinlarni jannatul naim, jannatul firdavsini Allohim. اللهم اغفر للوالدي والأستاذية والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك وجود الدعوات والرافع الدرجات والمنزل البركات والقاضي الحاجات. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. Chavandozlar, endi mana Suxanda ukalar, hozir yetalama deysiz, quvvatda kelayotgan ikki qo'lini balandga ko'taradida, otni juvanni egarni qoshiga solib kelyapti. Ana shunga juda ehtiyot bo'linglar. Chiqarib yuboraman kimniga? Men o'zim ham otda yuraman, bu kuni bilan ko'pga chavman. Yetalama dedimi, egarni qoshiga juvanni solmaysan. Yetalama desangiz, qo'lni ikki qo'lini ko'taradida, egarni qoshida juvan kelaveradi. Birontang yetalamaysan. Mana polvonlar mana to'yni egalari qilyapti. Tortib olgan chavandozga ham sovrin bor. Agar tortib olib turib somonga tashlagan chavandozga, yosh polvonlarga ha paykasini beramiz, ham komissiyasini beramiz. Kelishamizmi? Marhamat. Robbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana va hab lana min ladunka rahmatin innaka antal wahhab. Sallallohu ta'ala khayru xalqi Muhammadin va ala alihi va ala ashabihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rohimin. Amin. Allohu akbar. Alloh o'zi madadkor bo'lsin, yigitlar. Qani bosamiz. O'tganimizning birinchi marra solimlari $100 solim bilan boshlandi, xudo xohlasa. Mana bugun Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumani Qo'shqovuz elida yashovchi oila sohiblari Musayevlar sulolasining yovchilari Mirzayor hayvonimizning o'tganlarning birinchi marra solimlari boshlandi, do'stlar. Qarab turaman. Qara, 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 mahkam turing, polvon. Qara, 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 halollaysiz, poklaysiz, qudratli polvon, mahkam bo'ling. $100 so'mlar. $20. Qara, mahkam bo'ling, polvon, qara, halollaysiz, poklaysiz, oxirigacha. Qara, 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 polvon marradasan. Sohibboy akamizning tuman muxbiri bilan Hikmatullo polvon birinchi golga. Sohibboyning tuman muxbiri bilan Hikmatullo polvon $100 yig'ilishida solib berasiz. Mana Samarqand Kattaqo'rg'on Shahzod Apachi. Ana Sarka 500,000 so'm so'm bo'lasan, mahkam Shahzod. Qara, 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 halollaysan, Shahzod polvon, Alloh marra kuch quvvat bersin. Qara, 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 mahkam bo'lasan, Shahzod polvon. Qara, Shahzod Apachi. Qara, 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 mahkam bo'lasan, bir Sarka 500,000 so'm. Qara, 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 mahkam bo'lish, quvvat bersin, qara, yaqin qolding marraga, mahkam o'tir, Shahzod. Qara, mahkam o'tir marrada. Shahzod Apachi motorni bersin, Jo'rabek polvon shogirdi. Shahzod Apachi Kattaqo'rg'on mashhur polvonlarimizdan. Yurtimiz Halol o'pang solibingni olasan. Ana harakat qilamiz polvonlar. Ana tortqinlar hujumga. Ana tortqinlar. O'ynaysan, qo'ymaysan. Abror yetib ol, Abror. Sal qamchiga tut. Ana Uchqora Alloh berdi polvon. Qodir polvon, shogird Alloh berdi polvon. Yetib ol. To'rtlar bo'ling bola, to'rt. 10-marradan keyin kompensatsiya bor. Akalarda kecha to'rt bo'yicha tortganga e'tiroz yo'q. Oxirigacha mahkam bo'laver. Qani, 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 qani. Bugun ko'p mehnat qilasan polvonlar. Ana Jo'rabek Jo'rak, Enkay. G'olib polvon, agar halollaydigan bo'lsang senga 500 ming so'm kompensatsiya e'lon qilinyapti. Ana harakat qilamiz polvonlar. Harakat qilamiz polvonlar. Ana bayroqdor Faxriddin polvon. Ana Erka Hoji akamning farzandi Doston polvon. Harakat qilasin. Sittor polvon uzangi keldi Sittor. Ulug'bek dollar uzangi topildi, keling Chortoqni bo'yiga. Harakat qilamiz polvonlar. To'rtinchi marra birgina 200 ming so'm edi. Birgina 400 ming so'm bo'ldi polvonlar. Birgina 200 ming so'm ustiga yana 200 ming so'm. Birgina 400 ming so'm bo'ldi. Ana shu polvon. Sezon oxirlashyapti. Sezon oxirlashyapti. Ishlaydigan kun, harakat qiladigan kun polvon. Ana tortganga e'tiroz yo'q. Haloli pok, e'tirozmasdan, bilakchilik egarchilik ishlatmasdan. Bormayga borma, qaratishga solasan polvon. Mahkam bo'laver. Ana yonbagi nazorat qilasiz, qani mahkam. Oxirigacha mahkam. Ana mahkam. Sog', omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Halol. Ishtixon Ko'ktepadan Boburshoh polvon omonlarni bersin, 1 kilo 400 ming so'mga halolladi. Hatto e'tiroz qilganda olib kelasiz, mana yerga Hoji akamni chaqirib, qizil kartochka sarfga solib chiqaraveramiz. Ketayotgan 5-marra 1 kilo 200 ming so'mga tashlab kelaverasizlar. Ketiga ana keldi yuqori. Ana keldi yuqori. Ana vaqtga bir g'olib tortasan. O'sha o'zi polvoni g'olib tortgir, mahkam bo'l. Senga 200 ming so'm kompensatsiya bor. O'sha o'z Faxriddin polvon yetib olasan. Senga ham 200 ming so'm kompensatsiya bor. Tort oxirigacha. Nega to'rt bo'yicha qo'rqmasdan tortaver. Mehnat qiladi sal bugun polvonlarimiz. Qani. Ana, qani, qani. Ana G'olib, qamchiga chidasan, G'olib. Mana shu polvonlarimiz o'zi mana shu O'zbekistonni mavqeini ko'tarayotgan mana shu tortqin polvonlarimiz. Qarasak, hozir o'zi monopoliyaga aylanib ketyapti ko'pgalimiz. Qachon qarasang, sakkizta polvon. Ya tortqinlar ham bir ko'rsin. Mana G'olib, charchadingmi? Qaytadan harakat qilasan, qaytadan. 10-marradan keyin kompensatsiya bilan seylaymiz. Mana Narzillayev Otabek tog'asidan $100, G'olib akasi tog'asidan bitta qo'chqor, Boykalonov G'olib akamiz, Isoqul akamizdan $100, hozir Rossiyada xizmat ko'rayotgan ekan. Jiyanov Shuhrat Maisidan, Qo'shovuzdan Abqoliga akasidan $100. Mana harakat qilamiz, polvonlar. Armoq. Egama joniga. Egama joniga. Aka yerda. Ana ko'tar, polvon. Ana ko'tar, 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 ko'tar. Rustam bojasidan $50, Qoniq Rahmon akamizdan 200 ming so'm, Zenit To'lqin aka vazirimizdan 200 ming so'm, Arzullayev Ko'cha akamizdan 200 ming so'm, Namasol akamizdan armiyada xizmat qilgan Payariqlik qadrdon do'stlar hisobidan 800 ming so'm, Oybuloq Mehriddin Abduxoliq aka jo'rasidan 200 ming so'm solib bergan. Bugungi to'yga solib bergan barcha aka ukalarning xonadonida to'ylar yaxshi kunlar bo'lsin, birlariga kelsin. Ana ko'tar. Ana ko'tar. Ana Abror keldi oldinga, Abror. Abror yetdi. Ana Sittor polvon, mahkam bo'laver. Katta qo'rg'on dirangdi polvon, Sittor polvon nimaga qani G'olib, mahkam G'olib. Ani G'olib, mahkam bu, tortasan tortmoychi. Ani Sindor, kirding. Sindor. Mahkam o'tiraver, Sindor, qo'l ajrat, Sindor. Tagi tortishmada chiqib ketdi. Ana harakat qilamiz, polvonlar. Ana tagi 4 bo'yicha tortganga e'tiroz yo'q. Ana Sindor polvon, taktikani solasan, Sindor. Ana Sindor, 3 metr sirtasan, Sindor. Ana kirding, Sindor. Alloh, mana polvonni zo'ri. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. 5-marramizga Katta Qo'rg'on Bekzod polvonni shogirdi Sindori polvon. Omadlarni bersin. 5-marramizga bir gilam 200 ming so'mga halolladi. Ana Shuhrat polvon, mahkam bo'ling, piyoda yerlamaysiz. Mana marrada adashmang, polvon, Alloh kuch quvvat bersin, mahkam bo'ling. Mana, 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 mana Shuhrat polvon, mahkam bo'ling. Mana Shuhrat ko'ring polvon, mahkam bo'ling, halollaysiz, poklaysiz. Mana qana Akrom akamiz Zafar bilan, Akrom dollar Zafar bilan, qana mahkam bo'ling, polvon, o'tib ketyapsiz. Ha, Abror polvon yulib olib chiqib ketdi. To'g'ridan to'g'ri faqat Shuhrat polvonga ruxsat. Qolganlar 100 metr uzoqlikda aylantirib kelasizlar, yigitlar. Ana Arrani ichidan yurib olib chiqib ketib qoldi. Abror polvon yo'lda surilyapsiz, Abror polvon. Rahmat aka, otlarni ishga soling. Ana to'g'ridan to'g'ri Shuhrat polvonga ruxsat, qolganlar uzoq aylantirasizlar, yigitlar. Ana to'g'ridan to'g'riga faqat va faqat Shuhrat polvonga ruxsat, qolganlar aylantirasizlar, yigitlar. Ana akalarimiz telefonlar qo'yib qo'yganlar bo'lsa, yurasizlar, yigitlar. Qana, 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 mahkam bo'ling, polvon. Ana halollaysiz, poklaysiz. Ana Shuhrat polvondan taka yo'qotildi, do'stlar. Gilam 200 ming so'm formulasiz, polvon, harakat qiling. Ana, qana, qana Dilshod polvon, mahkam bo'ling. Ana Dilshod polvon, mahkam bo'ling. Ana Dilshod polvon, mahkam bo'ling. Katta qo'rg'onida Husaynning polvoni Dilshod polvon, qani halollaysiz. Poklaysiz, oxirigacha Alloh kuch quvvat bersin, mahkam bo'ling, Dilshod. Rishot bolalarimiz bersin katta qo'rg'on yonboshdan Muxtor bobomizning. Qani qana qana Navoiy. Oxiriga Jo'rabek Apache. Qani mahkam bo'ling, qani 200 ming so'm solim. Ana piyoda yaralamaysiz Jo'rabek polvon, mahkam bo'ling. Qana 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 mahkam bo'ling, kelyapti chap qanotdan shiddat bilan. Ana maydon to'g'risidagi piyodalar. Ikkalamiz chiqamiz piyodalar. Qana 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 mahkam bo'ling, Jo'rabek, Alloh quvvat bersin. Qana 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 mahkam bo'ling, Jo'rabek polvon, halol deysiz. Poklaysiz. Bir tona 200 ming so'm solasiz. Qana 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 qana. Qana tona 200 ming so'm solasiz, polvon, mahkam bo'ling. Alloh quvvat bersin. Avvaliga Xotirki Bolshevik polvon marrani ichiga tushib, yigitlar, mana kadrda video syomka tagiga tegmanglar, yigitlar. Avvaliga Xotirchidan Bobur akamizning Franklin nomlari bilan Bolshevik polvonimizni bersin. Ona 200 ming so'm solib berasiz. Avvaliga Xotirchidan Bobur akamizning Franklin nomlari bilan umidlarni bersin. Tona 200 ming so'm solib berasiz. Bolshevik polvonga umidlarni bersin. Omon bo'lsin ko'klarimizni chinakam muxlislari. Ana biriginam 200 ming so'm solib olasiz. Ana qani Bekzod polvon, mahkam bo'ling. Samarqand katta qo'rg'on polvon tepaning polvoni. Qani yurtimizning atoqli polvonlaridan biri, qani Bekzod polvon, mahkam bo'ling, halollaysiz. Qani Bek, mahkam bo'ling, Bekzod polvon. Gaz suv gazli suvlar bor. Gaz suv gazli suvlar bor. Keksa Sherali aka. Qani do'mbeylarimiz bekor qilyapti. Simchga sigaret, bizga suv. Sherali aka. Qani tashlanglar ikkinchi stakani, yigitlar. Ikkinchi stakani tashlanglar, yigitlar. Biriginam 200 ming so'm solim deb tashlaysizlar. Qani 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 mahkam bo'ling polvon, gilam 200 ming so'm solim olasiz polvon. Qani biriginam 200 ming so'm solim olasiz. Qani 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 mahkam bo'ling. Poklaysiz, poklaysiz, gilam 200 ming so'm solim olasiz. Qani qani. Sizga turing. 1 200 ming so'm formulasiz pokerimiz davom etmoqda, yigitlar. Mana 8-marra sonlarimiz davom etmoqda, yigitlar. Oxiriga turing polvon pokerimizning 8-marra solimlari 1 200 ming so'm formulasiz polvon, harakat qiling. 200 ming so'm formulasiz polvon. Qani, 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 harakat qiling polvon, qani, yana Bekzod polvon ko'tartiryapti. Harakat qiling, Bekzod polvon, harakat qiling. Rishton Midonoqomaboyevdan Azim Amerikaning qatori Abdumutol Hoji bobomizning Amazon nomlari bilan. Qani, yana Bekzod polvon ko'tartiryapti, mahkam bo'ling polvon. Qani, mahkam bo'ling, Bekzod polvon, Ishqon Midonoqomaboyev Abdumutol Hoji bobomizning Amazon nomlari bilan Bekzod polvon amalga bersin. Bekzod polvon, Kattaqo'rg'on polvon deponing polvoni Bekzod polvon amatlarni bersin, yurtimizning mashhur polvoni amatlarni bersin. Abdumutol Hoji bobomizning Amazon nomlari bilan tashladomon bo'lsinlar. Ana orta Ahror pochchamizdan mana $100 solib kelyapti, omadlarni bersin, farzandlarini, nabiralarini baxt kamolini ko'rsin. Ana harakat qilamiz polvonlar, 9. Dilshod polvon, qani mahkam bo'ling Dilshod. Qani mahkam bo'lavering Dilshod. Maydon markazidan o'ng qanotda shiddat bilan. Qani mahkam bo'lavering Dilshod. Ey juvaniga teginma. Qani Dilshod polvon, mahkam bo'lavering. Qani, qani, qani. Qani Dilshod polvon, mahkam bo'lavering Dilshod. Ko'p mehnat qilding Dilshod. Oxirigacha mahkam bo'ling Dilshod polvon. Qani, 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 oxirigacha. Ana taka yerda. Taka Dilshod polvondan yo'qotildi. Qani harakat qilamiz. Qani ko'tar. Aylantirib, oq chiziqdan aylantirib halollaysan polvon. To'g'ridan to'g'ri faqat Dilshod polvonga mumkin, qolganiga aylantirasan. Qani Jamshid Ko'rak, Ahmadbeklik chempioni, Ahmadbek chempion 700 ishga solasan. Ana Abduror polvon, Barones 007 ishga solasan. Qani Samarqand Ishtixon, G'iyos polvon enkay. G'iyos polvon, qani ko'tar G'iyos. Qani, qani harakat qilamiz. Qani Jo'rabek Apache. Qani Zohid polvon, mahkam Zohid. Faqat Dilshod polvonga to'g'ridan to'g'ri mumkin, qolganiga aylantirasan. Ana Ana Bekzod polvon, yana qaytadan yana harakat qilamiz Bekzod polvon. Joniga tegintirib qo'yma, bekor bo'ladi. Torting qo'lingdan kim bo'lsang ham tort, pastga aylantir, tashlab qo'ya pastga. Pastga, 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 pastga aylantir, pastga. Pastga aylantir, pastga tashlab qo'yma, pastga aylantir. Mana Erkin aka, Erkin Hoji akamiz o'g'li Doston polvondagi. Doston polvon tarafdagi yo'qotildi. Ana harakat qilamiz polvonlar. 9-marramiz 1 200 ming so'm bilan davom etyapti. Ana harakat qilamiz polvonlar. Harakat qilamiz polvonlar. Ana G'olib polvon, Faxriddin polvon. Ko'rinmaysan. Tagi 4 bo'yicha talashib, tortishib, qo'rqmasdan mana tegma joniga hisoblayman endi tegma joniga. Ana polvon mahkam oxirigacha. Qani polvon mahkam bo'laver. Qani polvon mahkam bo'laver polvon. Qani Sindor polvon mahkam bo'laver Sindor. O'tib ketding Sindor. Tortib qo'lingni tort. Qo'yma, tagi 4 bo'yicha tortgangi Ernazar polvon tortasan, Ernazar polvon. Pastga bosib qo'y. Boshiga bosib qo'y. Ernazar tortasan, Ernazar. Sindor polvon, beg'ubor polvonimiz. Taqimi mahkam polvonlarimizdan. Mana Ernazar polvon, Chortoqqa kelasan, senga 200 ming so'm kompensatsiya bor. Mana harakat qilamiz. O. To'y to'y deb bo'lsin polvonlar, talashib tortishib. Mana Sindor polvon mahkam o'tiraversin Sindor. Mana Bekzod polvonga o'tdi aka, qo'yar juvanini. Mana Bekzod katta qo'rg'on polvon deb qo'yar juvanini qo'yar. Mana Bekzod polvon mahkam bo'ling, chiroyli kelamiz Bekzod, bosib qo'ying. Ernazar! Ko'tar. Ernazar ki. Ernazar. Ernazar ki. Ernazar ki. Ko'k Ernazar ki. Ani ko'tarib pastga aylantir. Faqat Bekzod polvonga to'g'ridan to'g'ri mumkin. Dilshod polvonga to'g'ridan to'g'ri mumkin, qolganini aylantirasan. Xo'p. Mana harakat qilamiz polvonlar. Harakat qilamiz polvonlar. 9-marra. Bir gilam 200 ming so'm edi. Bir gilam 400 ming so'm bo'ldi polvonlar. Faqat pastga aylantir. Pastga aylantir, oqsizma, pastga aylantirib keyin qila olasan. Tegma joniga. Tegma joniga, ey. Ana Davron polvon mahkam bu Davron. Ahli vaziyat. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Davron polvon, katta qo'rg'on polvon, Davron polvon. 9-marramizga bir gilam 400 ming so'm e'lon qildi. Bir gilam 400 ming so'mga katta qo'rg'onni polvoni Davron polvon halolladi. Tejaboni dadalari Tesha bobomizning oltin baliqchasi bilan bir gilam 400 ming so'mga Davron polvon. Ana oxirigacha mahkam bo'laver polvon, mahkam bo'laver. Odam orasida pastga bosib, pastga, pastga, pastga bosib, mehnati kul bo'lib qoladi polvon. Ana mahkam bo'laver. Mahkam bo'laver polvon, mahkam. Ana ko'tar. Ana ko'tar, polvon ko'tar. Ana Misha polvon. Misha polvon mahkam bo'laver Misha. Ana Jamshid Ko'rak. Jamshid Ko'rak mahkam o'tiraver Jamshid. Ana Bunyod, Ishtixon Zarban. Harakat qilamiz polvonlar, 10-marra. Yana bir gilam usti 200 ming so'm bilan davom etyapti polvonlar. Oliyjobiylar polvonlar, ko'plarimiz davom etmoqda. Bir gilam 200 ming so'm sovg'asiz polvon, harakat qiling. Bugun ko'pkarimizga ko'plab mehmonlar tashrif buyurgan do'stlar, rahmatlarni bersin. Ishxondan Barlaslik ko'pkarini arxivi nomi bilan tanilgan Akbar akamiz ham bugun maydonimizda do'stlar. Ana solim ajratgan Akbar akamizga ham ko'pkari arxivi. Ana keldi polvon, mahkam bo'ling, gilam 200 ming so'm solim olasiz. Ana halollang polvon, Alloh kuch bersin, mahkam bo'ling. Ana oxirigacha mahkam bo'ling. Ana. Ana hech narsa ko'rinmayapti shangda. Ana keling domlaga. 1000 so'm solib berasiz. Toshkent To'lqin aka vazirning 33 so'm bilan Qodirxon eshonamiz. Ana nazoratni kuchaytiraverasiz. Chang juda qattiq ko'tarilib ketyapti. Qolyapti yigitlar, haydaysiz. Voy baraka, Shahzodani kelasiz, to'y sohiblari tomonidan sizga solim ajratilgan. Ondan Akbar akamiz. Qani, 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 keldi, qani, mahkam bo'ling, 50 dollar. Keldi 50 dollar, solim olasiz, polvon, mahkam bo'ling. Qani, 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 oxirigacha Alloh kuch quvvat bersin, mahkam bo'ling, polvon, hollaysiz. Qani, qo'ying, yuradi, yuradi, qo'ying. Ana Akbar aka, bir gilam salom ajratilgan sizga berasiz gilamni Akbar aka arxivga. Barcha to'ylarimizda faol ishtirok etuvchi to'ylarni ro'yxatini umumiy hisobda olib yuruvchi akamiz Akbar aka arxivga bir gilam salom ajratilgan umidlarni bersa, qani pastdagi bormi yigitlar? Tashlang metodagani bir gilam 200 ming so'm salom deb tashlaysiz. Orqada mahkam bo'ling. Qani, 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 mahkam bo'ling, gilam 200 ming so'm solim. Qani, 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 mahkam bo'ling, polvon. Qani bir gilam 200 ming so'm solim olasiz, polvon, halollaysiz. Qani mahkam bo'ling, polvon, halollaysiz, poklaysiz. Gilam 200 ming so'm solim olasiz, mahkam bo'ling, polvon. Qani, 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 mahkam bo'ling, mahkam bo'ling, halollaysiz, poklaysiz, adashmang marrada polvon. Qani marrada adashmang polvon. Qani, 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 qani. Ustimid aka, Eril aka. Aka yerda uzoq aylantirib cho'pasizlar yigitlar. Aylantirib yuqoriga qarab cho'parasizlar. Uzoq aylantirib chopasizlar yigitlar. Ana Abduxoliq aka jotodamda turilyapsiz. To'y sohib Abduxoliq aka. Ana aylantirasizlar yigitlar. O'zi bosib keldi, Sherali aka. Polvonni o'zi boshdan bosib keldi, hisob. Tog'angni rag'bati bor, qarindoshlik qadrini yolg'iz qolsang bilarsan deydi. Qara ko'tarildi chap qanotdan Sarki 200. Ali yana Bekzod polvonda mahkam Bekzod. Ana katta qo'rg'on polvon tepaning polvoni. Ana qara qara mahkam o'tir endi Bekzod polvon. Ana Alloh kuch quvvat bersin, mahkam bo'ling Bekzod polvon. Ana qara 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 halollaysiz. Sarki 200 ming so'm so'lim qanot aka kermaga o'tyapti. Ana maydon markazida shiddatli tortishuvlar, Alloh kuch quvvat bersin. Ana mahkam bo'ling polvon. Ana bir Sarki 200 ming so'm so'lim olasiz polvon. Qani, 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 mahkam bo'ling polvon, halollaysiz. Poklaysiz polvon, qani. Adashmaysiz marrada polvon, adashmaysiz. Qanot aka yana kermaga o'tyapti, mahkam bo'ling polvon. Ana adashmang marrada, adashmaysiz polvon, halollaysiz, poklaysiz. Qani, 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 bir Sarki 200 ming so'm so'm olasiz, 13 marra sonlarimiz. Qani, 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 qo'yib yuboring yuradi. Aka yerda. Mana piyoda turib ketsin yigitlar. Ana Sarki 200 ming so'm so'm olasizlar yigitlar. Sarki 200 ming so'm so'm olasiz. 13. Marra sorunlarımız davom etmoqda, yigitlar. Ana harakat qilinglar, polvonlar. Ana to'g'ridan to'g'riga chopasiz. Bir sarki 200 ming so'm so'm olasiz. Qani, pastda taka bormi texnika? Klechkada taka bormi pastda? Yigitlar, pastga yeysizlar, qani, pastga yana bitta taka tashlang, 1 kilo 200 ming so'm solim deb 14-marra solimni tashlaysiz. Ana pastga yana bitta taka tashlang, yoparni to'dalantirib. Ana pastga yana bitta taka tashlaysizlar, yigitlar. Qani, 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 sarki 200 ming so'm ko'tarildi, mahkam bo'ling, polvon. Qani, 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 ko'tarildi, adashmang, mahkam bo'ling, marradasiz. Dilshod polvon motori bersin, qani, kelami 200 ming so'm ko'tarildi, chap qanotdan hushyor bo'ling, ko'taring, turmanglar, yigitlar. Qani, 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 kelyapti chap qanotdan, qani, sarki 200 ming so'm Dilshod polvonga berasiz. Qani, kelami 200 ming so'm yetib keldi marraga. Omadlarni bersin Dilshod polvon. Kattaqo'rg'on Ondoqning polvoni Dilshod polvon omadlarni bersin. Bir sarki 200 ming so'm solib berasiz ot. Navoiy Qiziltepadan Ulug'bek akamizning, Navoiy Qiziltepa Chuqursoydan Ulug'bek akamizning Sedoy nomloqlari bilan tashladi, omadlarni bersin, omadlarni bersin. Sedoy nomloqlari bilan Ulug'bek akamizning Sedoyi bilan bir sarki 200 ming so'm solib berasiz Bolshevik polvonga. 1 kilo 200 ming so'm solib berasiz Xotirchining polvoni. Kattaqo'rg'on Markiston Muhammad Ali akamizning Sulton nomloqlari bilan omadlarni bersin Bolshevik polvon. Mana harakat qilamiz, polvonlar. Birinchi kelganing 150 dollar, ikkinchi kelganing 1 kilo 200 ming so'm. Qani, ko'tarildi. Juvoniga teginma, yetalatib qo'yma, bekor bo'lar mehnating. Qo'yar juvanini. Qani, bola, mahkam bo'laver. Qani, mahkam. Qani, mahkam, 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 polvon. Juvoniga tegintirib qo'yma. Juvoniga tegintirib qo'yma, juvoniga. Qani, polvon, mahkam bo'laver, polvon. Qani, polvon, mahkam bo'laver. Taka yerda. Taka yerda. Qani, ko'tar. Ikkinchisini ham tashladingizmi? Ikkinchisini ham tashlang, ikkinchisini ham. Takani ikkinchisi ham ko'tarildi. Mana birinchi kelganing 50 dollar solim olasan, ikkinchi kelganing 1 kilam 200 ming so'm solim olasan. Qani, harakat qilamiz, polvonlar. Qani, harakat qilamiz, polvonlar. Maydon markazida chap qanotda shiddat bilan. Ana, ana, mahkam polvon, mahkam bo'laver, Dilshod polvon. Ana, Dilshod polvon, mahkam bo'laver, keling, Dilshod. Birinchisi halol. Katta Qo'rg'on Andoqsoyda mashhur polvoni Dilshod polvon 50 dollarga halolladi. Ostidagi ot Arg'ona Marg'ilondan Abdullohning Karvingiz nomzodlar bilan Dilshod polvon halolladi, omadlar bersin. Dilshod polvon. Qani, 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 chopamiz, yigitlar, avtomashina. Qani, avtomobil. Qani, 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 harakat qilinglar, polvonlar, qani, ko'ramiz kimga nasib qiladi birinchi avtomashina. Ko'tarildi avtomashina, Jiguli. Qani, mahkam bo'ling, ko'tarildi avtomobil, kelyapti o'ng qanotdan shiddat bilan. Ana Damas, hushyor bo'ling, Damas. Ana piyodaga o'tib ketma, Alisher, piyodaga o'tib ketma, qaytar jiloyingni, Alisher. Xalaqit qilma piyodaga, bekor tashlayman solimingni, Alisher, qaytar. Ana Ikrom aka Do'ng'urning Tarlada Muzaffar bilan, To'ron Muzaffar bilan, ana Ikrom Do'ng'urni To'roni bilan. Ana Barishbek polvoni Alisher. Qani, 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 qani. Ko'ramiz kimga nasib qiladi birinchi avtomobilimiz. Qaysi polvon, qaysi otozga nasib qiladi 17-marra solimlarimiz. Qani choponning yigitlar, harakat qiling. Ko'zlarimizning 17-marra solimlari qani kelyapti, mahkam bo'ling polvon, halollaysiz. Qani, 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 qani. Yerdami aka, Sherali aka? Qani choparsiz. Qani choparsiz yigitlardagi yerda. Qani to'g'ridan to'g'riga choparsiz yigitlar, yetarlicha uzoqlikda. To'g'ridan to'g'riga choparsiz. Ana avtomobil 1,5 million so'm bo'lgan katta polvon. Ana ozroq ko'tarmay tursalaring, endi ertasi pulini ham qo'shamiz ustiga. Ana chopamiz yigitlar, harakat qiling. Avtomobil 1,5 million so'm usti. Qani, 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 harakat qiling, polvon, harakat qiling. Qani, qani avtomobil 500 ming so'm usti. Piyodalar maydonda kelayotgan piyodalar hech narsa bo'lgani yo'q. Borma, nimani ko'rasan? Nimani yashirib o'tirib senga ko'rsataman deb yerda chiqamiz, chap tarafdan kirib kelayotgan piyodalar. Bo'ldi, tarqadi, hech narsa bo'lgani yo'q yoqda. Ayilin to'g'rilayapti otini. Ana avtomobil 1,5 million, piyodalar. Bir madaniyatli xalq qo'yaylik, ey musulmonlar, o'zbekmizki axir, boshida nima deb kelishdik sizlar bilan? Chap piyodalar. Polvonlar sizlarga aralasa marrasini bekor qilyapmiz. Sizlar nima qilyapsizlar chiziqni ichkarisida? O'ng qanot, chap qanot piyodalar, chiqamiz tashqariga. Chiqamiz piyodalar. Ey, chap qanotda qizil formali, oq forma, futbolga kirib ketayotgan aka. Chiqamiz tashqariga. Qani, qani, qani ko'ramiz avtomobil. Jiguli mashinasi 500 ming so'm usti. Qani ko'ramiz qaysi otoz, qaysi polvonga nasib qiladi, harakat qiling. Qani Qodirxon eshon bobomiz ustida. Qani Dilshod polvon boryapsiz, Amdoq Dilshod polvon, harakat qiling. Qani chopamiz yigitlar, harakat qiling. Qani Bunyod polvon, Ishqon Farmon, Bunyod polvon, harakat qiling. Qani, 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 qani chopamiz yigitlar. Harakat qilamiz polvonlar, harakat qiling. Avtomobili Jiguli 1,5 million so'm usti. Mana bir kilami ham bor. Ana sizlarga solib, ana sizlarga solib. Ana katta qo'rg'onni ko'pkarisi, mana Qo'shqog'ozni ko'pkarisi. Ana, qani avtomobil 1,5 million, bir kilami ham bor. Qani, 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 qani. Chopamiz yigitlar, harakat qiling. Oy bolalar egasi. Berib ketdi odam. Ana chopamiz. Qara, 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 avtomobil. Ha, boyagi joyi zo'r ekan. Joyi zo'r ekan, boyagi joyi. Aralig'ida bo'ladi. Ana bir ikilami ham bor, qani maydonlarga. Bundan oldin borgan. Qo'shilar. Changi bor yoqda. Har polvon. Ana polvonni zo'rini, otni zo'rini ko'ramiz, bir harakat qiling. Ana otni zo'ri, polvonni zo'rini ko'ramiz, harakat qilinglar, polvonlar. Ana avtomobil Jiguli. Jiguli bor ekan. So'm bir ikilami bor ustida. Moshinga shunday ana bo'lyapti. Qana, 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 harakat qilamiz, polvonlar, harakat qiling. Hali ko'rmik polvon. Aka yerda. Hali yanadagi yerda, do'stlar. Hali yanadagi yerda. Avtomobili Jiguli. 500 000 bir kilom bor ustida, qani Dilshod polvon ko'tartirdi. Qani Dilshod polvon, mahkam bo'ling, katta qo'rg'on andoq. Qani mahkam o'tir endi, Dilshod. Qani, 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 Dilshod polvon, mahkam bo'ling. Qani Andoqning polvoni Dilshod polvon, halollaysiz, qani Farg'ona. Omon bo'lsin Abdulloh akamizning otlari Ammo bilan, ko'p odam ekan. otlari bilan Dilshod polvonimizni bersak, qo'lim qani kelyapti maydon markazi, shiddat bilan mahkam bo'ling. Qani maydon markazi kelyapti, shiddat bilan mahkam bo'ling, polvon, halollaysiz. Qani, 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 bir sarki 200 000 so'm polvonasiz, polvon, mahkam bo'ling. Qani, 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 halollaysiz, poklaysiz. Qani mahkam bo'ling, polvon, oxirigacha. Hop. Changi. Bir sarki 200 000 so'm solib berasiz. Habibulla boy akamizning tumor namotlari bilan omon bo'lsin. Habibulla akamizning tumor namotlari bilan 100 dollar solib keldi, motorni bersin. Xolmirzo akamizdan ham 100 dollar solib keldi. Ana Oy, Xotirchining polvoni Qayma Jo'rabek o'tdilar. Pochida kelyapti. Qani mahkam bo'ling, Jo'rabek polvon. Ana bir velosiped. Bir tuya ko'rpa solib olasiz, Jo'rabek polvon, mahkam bo'ling. Ana Alloh kuch quvvat bersin, Jo'rabek Apache. Ana mahkam o'tir endi, Jo'rabek polvon, mahkam bo'l. Ana Jo'rabek polvon, omon bo'lsin, mahkam bo'ling, Jo'rabek Apache. Ana halollaysiz, poklaysiz. Ana oxirigacha Alloh kuch quvvat bersin, mahkam bo'ling. Ana o'tgan mavsumda katta chempionatga o'tkazib bergan Zohid akamizdan ham Andoqdan 50 dollar solib keldi Zohid akamizdan. Qani mahkam bo'ling, Jo'rabek polvon. Qani Jo'rabek, ko'tarma bayroqni, 3 marta marrani ichiga kirib chiqib ketyapti o'zi yakka. Termada turibdi, ko'rmayapsanmi takani? 3 marta marrani ichiga kirib chiqib ketyapti. Termada turibdi-ku taka. Tortishuvda yuribdi. Qani akamizning ringini bilan qani keldi chempionatning ikkinchi o'g'limiz, mahkam bo'ling, polvon. Omon bo'lsin, chiroyli keldi. Joyida o'tirib qoldi. Bo'ling, Dilshod polvon. Qani, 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 halollaysiz, poklaysiz. Deb ketyapti. Qani, qani, Tez qani, o'tdi. toy, toy, toy. San'at Kattaqo'rg'on. Andoqning polvoni Dilshod polvon, mahkam bo'ling. Qani adashmang marrada, qani. Toy so'rmana so'zgijingda turgan toy, qani. Toy mollarni, tog'larni toyi, Muhammadjonlarni. Tog'larning toyi. Qani, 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 mahkam bo'lasiz. Duonbekga bizga hech narsa ko'rinmayapti. Yerdami taka? Tushgani yo'qmi taka hali? Taka tortishuvda aka, Polvonjon, taka tortishuvda hali birontasi marraga kirgani yo'q hali. Hali mahkam bo'ling. Ha, tortishmada endi jilovga tegib ketadi. Hali marraga kirgizib yetilib kirgani yo'q-ku. Hali mahkam bo'ling polvon. Hali shiddatli tortishuvlar. Hali mahkam bo'ling polvon toy. Hali qanot ketyapsiz, mahkam bo'ling polvon, qani hali sirtdasiz polvon. Qani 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 adashmang polvon, marrada adashmang. Qani toy solmonasiz. Jahongir aka yaqinlashtirib bering polvon tezini. Qani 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 mahkam bo'ling polvon, toy solmonasiz. Qani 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 ko'ramiz. Qani bir toy solmonasiz polvon. Qani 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 mahkam bo'ling polvon. Qani yana Dilshod polvonda taka. Qani yana Dilshod polvonga qaytdi uloq, mahkam bo'ling Dilshod polvon katta qo'rg'onda. Qani jilon ishlamanglar yigitlar. Qani qani mahkam Dilshod polvon. Jorib jirtib bo'ldi bugun Dilshod polvon, omon bo'lsin. Katta qo'rg'onda mashhur polvonlarimizdan Dilshod polvon omon bo'lsin. Dilshod polvon yijinglab turgan. Toy salom berasiz. Vodiy Farg'ona Marg'ilondan akamizning bilan avtomobiliga qilgan Dilshod polvon. Qani mahkam bo'ling G'olib polvon. Qani mahalliy polvonlardan G'olib polvon mahkam bo'ling. G'olib polvon yurtimizni mashhur polvonlari, to'rtgir polvonlarimizdan bir sarka 200 ming so'mga mahalliy polvonimiz G'olib polvon halolladi. Bir sarka 200 ming so'm ustiga 100 ming so'm qo'shib kompensatsiya berasiz. Boya chaqirganimizda kelmadi. Bir, ikki, uch. Qani polvonlar, harakat qilamiz. 28 marramiz o'ynanyapti polvonlar maydon markazida shiddat bilan Nurlan polvon. Qani Nurlan polvon mahkam bo'laver. Toshkent Nazarbek Nurlan polvon. Qani mahkam bo'laver polvon. 28 marra. Bir qo'chqor 200 ming so'm. Bir qo'chqor stavga ko'tarilgan Nurlan polvon. Toshkent Nazarbek polvon Nurlan polvonidagi 5 metr zirtasan Nurlan. Ana oxirigacha mahkam o'tiraver Nurlan. Mahkam bu Nurlan. Ana qani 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 harakat qilamiz. Mana harakat qilamiz polvon, harakat qilamiz 28 marra. Bir qo'chqor usti 200 ming so'm bilan davom etyapti polvonlar. Qani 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 oxirigacha. Qani tagi 4 qo'ycha polvon. Agar xohlasang 5 qo'ychasini ham egarda qoshiga tirab tortasan polvon. Mahkam o'tiraver. Ana oxirigacha. Ana mahkam, mahkam, mahkam sirtasan polvon, sirtasan, uzoq sirtasan 2 metr. Ana Nurlan mahkam bo'l. Ana polvon mahkam bo'l, qo'l ajrat. Qo'l ajrat polvon. Eshon bobo, Qodirxon Eshon bobo. 28 marramizga. Bir qo'chqor 200 ming so'mga halolladi. O'tir. O'tir. Qara, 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 halollaysiz, poklaysiz, Alloh quvvat bersin, mahkam bo'ling, polvon. Har 200 ming so'm so'rasiz, polvon, mahkam bo'ling. Qara, halollaysiz, poklaysiz, ketyapsiz, polvon, mahkam bo'ling. Qara, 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 o'tib ketyapsiz, polvon, o'tib ketyapsiz. Ot bormi yo'q? Qara, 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 qara. Betellarim qo'lida-ku, bir amakim bor bor. Bormi? Kelganmi? Yo'q, qaramayman ham, minmayman ham. Qara, soliki 200 ming so'm qo'limcha qilmoqda qoradagi yerda. Qara, bir aylantirib, Yangi o'yin, to'g'ri? bir aylantirib, Olib keluvdim. Ha? Ag'dan olib keluvdim. Darsini. Yana 100 dollarga bittasi bor ekan sizga. Ulan zaryad qanday bu? Mashinalarni qanday yetami? Hozir tugayapti mana zaryad. Qara, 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 mahkam bo'ling, polvon. 15%. Yana Hamma usti bo'ladi, to'g'rimi? Hamma to'g'ri bo'lsa. Tez ketamiz. Bumi? To'la keluvdi. Hozirmi? 3 soat bo'ldi. Tugayapti. To'xtamay video olib turibman. Hoji Odil akamizdan ham 200 ming so'm solim keldi. Modash, 100 ming so'm solim Moraz keldi. emas, shunaqa ola ekanda videoga. Qara, yolg'on akalardan 200 ming so'm solim keldi. Qara, mahkam bo'ling. Yana bir ishon E, chiqamiz yaxshilar. Bir so'riki 200 ming so'm Tog'oqqa chiqamiz, yaxshi so'radi. Polvonga 29-marra solimlariga. Yana bir ishon polvoni yetkazdi do'stlar, o'zini bersin bir sarika. 200 ming so'm solim berasiz Dilshod. Davom etyapti. Mana g'olib Yetva. G'olib Yetvani tort endi. Tortayam qo'lingdan o'zini. Tort. Aka to'rt qo'ychi. Endi bizda shunday fazilat. Yer ne tovuq qo'yadi? Uchun xafa bo'lish yo'q, xafa Akasi bo'lmaysan. olib Aka to'rt qo'ychi. Ayamasdan, qo'rqmasdan tortaverasan. Aka desa ham tortasan, uka desa ham tortasan, ustini beraman desa ham tortasan, tortaverasan. Aka yerda. Mana ko'tar. Semizga sigaret, suv, qiling. Mana ko'tar, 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 polvon ko'tar. 32-marra bir sarki usti 200 ming so'm. Yetalatib qo'yma polvon. Haloli pok Jo'rabek ko'rrak maydon markazi chap qanotdan. Aflaziya! Burala, Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Ana bir egilam 200 ming so'm so'm olasizlar. Takiga tegmang, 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 iltimos. Birovsin o'sha yoqdan. Ana bir egilam 200 ming so'm so'm olasiz. Ana bir egilam 200 ming so'm so'm olasizlar, polvonlar harakat qiling. 33-marra so'mlari. Oldingi marralarimizga Kattaqo'rg'on Yamboshdan Omontosh To'xtarbomizning Bagira nomlari bilan Jo'rabek polvon tashladi bersin hozirgi marramizga Jo'rabek Ko'rak Omontosh To'xtarbomizning Bagirasi bilan Jo'rabek polvon tashlagan qani keldi gilam 200. Yurmaydi-ku bu deydi. Dilshod polvon bersin yana Dilshod. Qani keldi.